Mollar qarang. Kelishaveradi obunachilar. Ablikullarni kelajagi. Bizga kelishaveradi. 24 soat mana onlayn ham, offlayn ham savdomiz ochiq aka, 24 soat. Issiq joylarimiz bor, misol uchun keladigan shofyor akalarimiz bor, boshqa savdogar akalarimiz bor. Mollar qarang, oppoq qoru, oppoq qor. Ha, buqalar qarang. O'ta kuchli buqalar ekan. Partiya buqalarimiz chiqyapti akalar mana. 3 partiyasi toza yuztalik Greenfordlar. 1,5 yosh bilan 2 yosh atrofidagi buqalar mana. Veslari ham. Assalomu alaykum. Chorva Mix kanalining ashaddiy obunachilari. Mana bugun biz 2026-yil 16 yanvar kuni sizlarga Farg'ona viloyati Uchko'prik tumani Puchug'oy mahallasi o'sha mashhur o'zimizni ferma Muhammadjon bo'laman o'zim. Ziyodullo akam Toshkentdan bo'ladi, hamma bilishadi obunachilari. Vaqtlari yo'q ekan, o'zi kelisha olmadi. O'shanga biz hozir chiroyli bitta video qilib beramiz. Ziyodullo akam qo'ldan kelganicha tashlab berishadi. Sizlarga obunachilarimiz yoqsa laykdan bosib, kommentariyaga otangga rahmat deb yozib qo'yaverasizlar. Bugunga mana bizni hozir fermamizda akalar 4 partiya buqalar chiqadi. Bu yoqda mana ablikollar. Bu yoqda joyimiz yetishmovchilik bo'lgani uchun Mickey Mouse'lar bilan limuzin, Greenford, semental buqalarimiz qo'shilib ketgan. Bu yoqda assortiment buqalarimiz. Yeyishlari zo'r hammasi. Obunachilarimiz, sizlarga aytib o'tamizki, bizning fermamizdagi buqalar ikkilanmay olsangiz bo'laveradi. Chunki bular oqsildan 100% tuzalib chiqqan. U yoqda Rossiyani o'zida tuzalib kelgan bu buqalar. Bu buqalar olinganda oqsil bo'lganda u yoqda Rossiyada tuzatib keyin mashinaga ortilgan. Buqalarni keyin bizning fermamizda assortiment bunaqa qo'ng'irlardan ham bor, misol uchun palsoz, paltarashka, gigant hamma turidan bor buqalarimiz aka. Manzarani qarangda, manzarani. Buqalarimiz yeyishlari mana. Hurmatli obunachilar mana. Buqalarimiz yeyishlari nihoyatda zo'r. Yeb ichishi 100% yeb ichishi zo'r. Olib borasiz bu buqalarning olsangiz navoda shu o'zingiz uchun bu buqalarga bitiga o'kil qildirib qo'yasiz xolos. Mana bunaqa bitta ikkita qashlanishi mumkin-da, biti. Bu shabadalash, ba'zi joylarda oqsil deydi, ba'zi joylarda yashur deydi. Unaqangi narsalardan cho'chimay olaverasiz. Mollarimiz sog'lom 100%. Mana buqalarni ko'rsatib qo'yamiz. Bu yog'imiz birinchi partiyamiz bo'lishadi. Bu yog'imiz ikkinchi partiya. Hozir ichkaridagi buqalarni ko'rsatamiz. Ularni keyin hammasini o't yeb bo'lgandan keyin tashqariga olib chiqib birma-bir ko'rsatib chiqiladi. Ha, bu buqalarimiz mana 3-partiyamiz mana. Gigant buqalar, gigant. 3-partiya buqalarimiz mana. Bu yoqda 15 bosh 3-partiya buqalarimiz katta. Pilmelnoy shu 2 yoshga yaqinlashgan buqalarimiz paltarashga mana. 15 dona. Bu yoqda mana 4-buqam, 4-partiyamiz mana. Katta gigant anguslarimiz bor. Mana. U yoqda ablikolni otalaridan bor mana ablikolni. Xullas mana shunday buqalar. U ichki tashqarida ham bor buqalarni. O't yeyishlarini bir ko'rsatib qo'yaymi? Mana. 4-partiyamizga mana buqalar. Buqalar injiqlari bor. Injiqlar. Injiqlar. Shunday boqqaningizda boru ablikollar, sharalellar mana shunaqangi semirar ekan. Hali bular chorva buqalar. Bular chorva hali. Chunki bular sigirlar ichida zotda yurgan buqalarda. Molni qarang, tepasini qarang. Ko'ryapsizmi tepasini? Mollar o'ta kachok mollar. Hozir hammasini birma-bir chiqarib ko'rsatiladi. Manzara qanday emasda, shunday mollar kirganingizda, charchab ishdan kelganingizda og'ilingizda to'lib shunaqangi o'tlar deb tursa, charchoqlar chiqib ketadi, ha? Qanday mazza. Bularning narxlarini hozir birma-bir ko'rsatilib chiqiladi. Hozir tashqarida yo'q deb turganlarni ham ko'rsataylik. Bu buqalarimiz hammasi bas, tashqarida ham bor buqalar. Humayun, svetlar o'chirib qo'ying. Mana. Akalar, mana. Tashqarida o sig'maganlari o't yeb turganlar mana. U yog'ida tablikollar. Hammasini yeyishi zo'r jonivorlar. O'ta yeyishlari zo'r. Hozir birma-bir ko'rsatamiz hammasini chiqarib. Ablikollarimiz akalar mana chiqish boshlandi. Birma-bir chiqishini video qilamiz mana. Skrinshotga ham akalar ason qilib obunachilarga mana har tarafini qulay qilib beriladi. Soniga 20 bosh, 120 bosh akalar bular. Ablikol partiyamiz, birinchi partiyamiz mana. Oqsildan chiqib o'ynashga kelib qolgan mollar. Tobora o'ng'allayapti mollar mana. Bu buqalarimiz mana konkretniy. Xohlovchilar aka foydalanishga ham kelib turib olib borib foydalansa bo'ladi. Savdogar akalarimiz ham misol uchun olib ketib foydalanishyapti aka. Birinchi qo'l biladi bizni hamma. Mana limuzin parodalari ham bor mana bunaqa qo'ng'irlaridan molni qarang. Va janavarlar. Limuzin parodalari ham o'ta chempionlari bor akalar. Mana ablikollarda o'ta yuztaliklari. Mana qarang, oyoqlarini qarang, baquvvatligini jonivorlar. Ko'rib mazza qiladigan buqalar. Inshaalloh bularni yaxshilab boqsa obunachilar olib shu 1,5 tonnalik bo'ladigan buqalarda. Mana bular qarang. O'ta baquvvat ekan mana shu shvetimiz ham. Mollar qarang, ablikollar. Mana limuzin parodalari ham bor ekan bunaqalar. Kelishaverasizlar obunachilar, mana 120 bosh birinchi partiyamiz ablikollarimiz. Mollar qarang mana. Ha jonivar sog' bo'lganlar. Mana mollar qarang. Ana. Mol nima deyapti bular aka? 100% sog'lomman deyapti mollar, sog'lomman deyapti akalar. Bitta ikkita ko'zi og'riganlari ham bor. Mana buni qarang polvonligini. Va jonivar. Joning sog' bo'lganlar. Hurmatli obunachilar, bu birinchi partiya ablikol buqalarimizga akalar baholarni qo'yib o'tib ketaylik endi tezlashtirib. Nimagaki molimiz soni ko'p. Vaqt video 1 soatlik bo'lib ketishi mumkin. Ana shuning uchun sonini qo'yib o'tib ketaylikda aytib. Soni 120 bosh. Mana buqalarga qarang. Narx-navolarda yoritib o'tib ketaveradi. Va ablikol partiyamizga akalar, birinchi partiyamizga eng kichkinasiga aka 23 million baho qo'yamiz. 23 million ablikollarga. Mana jonivorlar. Ammo buni ichida shu 24-25 lik nihoyatda ko'p mollarimiz ichida-da. Soniga 120 bosh mana. Mollar qarang. Mana. Mashalloh, mana boshqachasi ham bor ekan. Eng kichkinasiga 23 milliondan boshlanadi. O'shani ham aytganimda hammasini berib ketmaydi. Savdosi bo'ladi ozgina. Savdo sunnat deydi-yu. Savdo qilib olishaveradi obunachilar. Mana mollarni bir qator ko'rsatamiz mana. Mollar yaxshi mollar ammo. Yeb ichari boshqasi hamma tarafidan muammosi yo'q. Mollarni olib borasiz, boqasiz. Shu qonniga sarf xarajat qilasiz xolos bu buqalarni. Boshqa sarf xarajat qolmagan bu buqalarni. Oqsil, yashur kasallardan ponni chiqqan. Rossiyani o'zida bo'lib o'tgan. Mollar qarang, oppoq qoru, oppoq qor. Ha, buqalar qarang. O'ta kuchli buqalar ekan. Mollar endi telefonda har xil ko'rinishi mumkin. Agar obunachilarimiz misol uchun bizda, biz firmamizda onlayn savdolar mavjud aka. 24 soat elda yurtda xizmatidamiz akalar. Telefon qilishaveradi. Misol uchun mana bunaqa novvot ranglardan video qilib ber, ajratib desa, ulardan video qilib beriladi. Oppog'idan qilib ber desa, oppog'idan. Qo'ng'ir variantini olaman desa, qo'ng'ir variantidan. Bugunga hurmatli obunachilarimiz mana shu Samarqand, Surxondaryo yo'nalishiga marshrutlarimiz bor. Dastavkalar misol uchun bir donasi ham qilib beriladi. Chunki sotilgan mollarimiz bor u yoqqa. Samarqand, Surxondaryoga bor sotilgan mollarimiz. Aloqaga chiqishaveradi. Mollarimiz xudo xolasa ko'z tegmasin, kundan kunga ochilyapti. O'ng'alib, o'ynab, hamlar bir-biriga irg'ib mollar. Kun sayin o'ng'algani ko'rinyapti mollarimizda. Bu mollarimiz yangi yil kuni kelgan, uni ustiga yana ilk mashina to'kildi, yangi mol qo'shildi ustiga. Eski mollardan ham bor, ostatkalardan ichida misol uchun. Hammasini yangi mol deb hali elni yurtni og'ziga aka yolg'on gapirishni istamaymiz. Eskisidan ham bor, yangi mollar ham bor buning ichida akalar. Mollar ama sortovoy, ablikullar o'ta udorlar kelgan. Buni otalari ham misol uchun teyni bor, otalarni ham hozir video qilib ko'rsatiladi, video jarayonida o'tkazib yubormay ko'rsalang, hamma mollarimizni bir qator ko'rsatib chiqiladi. Mana mollar. Endi ikkinchi partiyamizga o'taverik akalar. Chunki chiqishini ko'rsatdik bu mollarning hammasini. Videomiz cho'zilib ketib qoladi-da. Har xil odamlar bor. Vaqti bor odam bor, boshidan boshlab ko'rgan, vaqti yo'q odamlar bor. Mana shuning uchun tezroq ko'rsatib beraylik. Yoritib mana. Endi Greenford Simmental Mickey Mouse'larga navbat, ikkinchi qo'ramiz. Kelishaveradi obunachilar mana. Yeyishlaridan muammosi yo'q. Mana ikkinchi partiyamiz aka 88 bosh Simmental Mickey Mouse Greenford sortidagi buqalarimiz mana. 88 bosh. Bir qator chiqarsin mana, mana bunaqangi simmentallarda ham udorlari bor mana. Haqiqiy rossiyskiy simmental mana. Qo'ng'irlarimizni qarang, polvonligini janavarlarni. Olgan odam mazza qilaveradi bularni. Nimagaki hamma lichinalari qilingan mollarda chunki. Umidda bir maqsadda olsa-yu odam, olib borgandan keyin molni mazasi qochib, shumshayib, yashur ya oqsil bo'lib turmaydi qovog'ini hisobda. Olib borib boqqan odam misol uchun rahmat aytaveradi. Nimaga desangiz, yeb ichari boshqasi shikoyatlari bo'lmaydi. Hamma ham aka yashurga, oqsilga javob bera olmaydi. Mana men ham misol uchun mana shu mollarimga iminni javob beraveraman. Nimagaki bular bo'p tuzalgan mollar. U yoqda yashurdan tuzalgan buqalar. Misol uchun menga ham yangi mol kelsa, hozir bugun ya ertaga kelib qolsa, misol uchun ko'pchilik yangi molga javob bermaydi-da, bera olmaydi. Mana men javob beraveraman mana shu mollarimga. Yeb ichtisiga, yashur pashurga mana shu mollarimni iminni. Nimagaki ko'rikdan o'tgan mollar mana. Mana bunaqangi simmentallari ham bor mana, rossiyskiy, Greenfordlar, Mickey Mouse'lar. Hurmatli obunachilar, shu Mickey Mouse'larimizni ham misol uchun ajratib video qilib ber deganlarga, Mickey Mouse shaydolariga Mickey Mouse'ni ham video qilib berilaveradi. Yo'q, men simmental olmoqchi edim, simmentallar video qilib ber desa, simmentallar video qilib beriladi. Mana bunaqangi limuzinga gibrid, limuzin parodalarimiz ham bor. Limuzinlar ajratib video qilib ber desa, ularni ham video qilib berilaveradi aka bizdan. Qilgan mehnatimizga og'rinmaymiz. Ma'qul kelsa olasiz aka, ma'qul kelmasa yo'q. Mana shu mollar aka, mana bunaqangi simmentallar bor mana, mana bunaqangi ikkita sotilgani bor aka mana, mana ko'k kraskalangan. Mana mollarga qaranglar akalar. Mollar polvon mollar aka mana, hammasi ham bir qator o'tyapti mana. Shohli variantlari ham bor ekan, shohli deganga, to'qol deganga to'qol variantlari bor ekan. Mana Mickey Mouse'imiz bittasining ko'zi chatoq ekan, uni ham aytib o'tib ketaylik. Mana mollarga qarang. Chempionlar. Soni 88 bosh. Assortiment buqalar ekan bular. Janavarlarga qarang. Aylantiringlar, aylantiringlar yigitlar. Mana buqalar. Mana bunaqangi mana 100 talik Greenfordlar ham bor ekan mana 100 talik. Orqalarini qarang. To'qol, qora, qizil. Shu boqqanda tonnadan o'tib ketaydiganlari mana. Ikkinchi partiya buqalarimiz mana. Shoshilib kelishaveradi obunachilarda. Keyin uzoqdan keladigan mehmonlar, misol uchun Xorazm, Qoraqalpoq, Buxoro, Surxondaryo, Qashqadaryodan odamlar ko'p kelib turadi bizni firmamizga. Kelishaveradi. 24 soat mana onlayn ham, offlayn ham savdomiz ochiq aka, 24 soat. Issiq joylarimiz bor, misol uchun keladigan shofyor akalarimiz bor, boshqa savdogar akalarimiz bor, misol uchun. O'ylanmay, tortinmay kelishaveradi. Issiqxonalar bor. Hamma sharoitlar yaxshi ekan. Endi mollarimiz faqat bu yerda jinday mayda ko'rinishi ham mumkin. Nimaga aka, o ko'ryapsizmi? Mollar tizzasiga to'g'ri botib kirib ketyapti balchiqqa. Mol ko'p, bu yerda tozalab quruqlagani jinday sharoit chatoqroq bo'lib qolyapti. Mana shu soni 88 bosh. Bu qo'ramizga aka. Ablikullamizga 22,5 23 dan boshlandida maydasiga aka. Bu qo'ramizga 22 dan boshlanadi. 22 milliondan bu qo'ramiz. Eng katakaniga 25 million qo'yamiz. Eng katakaniga 25 million. Bu yoqdagi ablikollarimizga misol mana ablikollarimizga 23 milliondan 26 millionga da qo'yildi. Optimga bir joyga olaman degan akalarimiz bo'lsa ablikollarni misol uchun 24 milliondan ketaveradi mana shu qolamiz ablikollar. Bularimiz mana 23 milliondan ketadi bir joyga mana. Greenfoot qolamiz, Mickey Mouse hammasini. O xaridorlar ham kelib bo'pti mana. Xaridorlar. Soni 88 bosh. Kelishaveradi obunachilar aka. O'z salomat bo'lsinlar mana buqalarimiz. Hammasini birma-bir ko'rsatdik. Mana bunaqangi paltarashkaga yaqin buqalar ham bor. Choy jonivar. Vallahi qarang mana. Katta-kattalar. Mana bir dona bu mollarimiz ichida aytgancha xayoldan ko'tarilib qoldi. Bir dona mana angus xunajini bor mana. Boqaman degan akalarga mana. Bir dona 100 talik angusni xunajini mana. Mana. Yelilari ham juda kelishgan mana. Taglarini ham qarang mana. Kelishaveradi mana obunachilar. Hammasi bir-biridan chiroyli, yaxshi jonivorlar. Vallahi qarang, mana bunaqangi to'qollari bor mana. Va sementallar bor ekan mana, sementallar. Mana greenfootlarning 100 taliklari bor. Kelaveradi bunday. Mana shunaqangilardan ham misol uchun ajratib video qilib ber desangiz aka, Mickey Mouse'lar mana shunaqadan shoxi yo'q variantdan ham ajratib video qilib berilaveradi. Mana shunaqalardan ham bor. Bir 7 ta 8 ta chiqadi shoxi yo'q varianti. Polvonchalar. Vallahi ana. Ana vallahi qarang. Mollar bir-biridan ortiq, bir-biridan chiroyli mollar. Yeb ichari birortasi bunni oqib absurd turgan mollar emas. Eng muhimi uyga olib borib sarf xarajat qilib, o'kil dori qilib yurmaydi buqalarga. Faqat o'zi uchun, moli uchun bittiga bitta o'kil qildirib qo'yadi, bo'ldi. Bitganasiga. Boshqa o'kil dori shart emas molga. Hammasi bir-biridan zo'r. Bir joyga bo'lsa bu buqalarimiz 23 milliondan ketaveradi. Boshlang'ich bahosi 22 dan tugashi 25 milliondan eng katakani. Aksariyat zo'r sotiladigan buqalarimiz bular ichida 24, 23,5lik, 24,5lik mollarimiz juda serob ichida. Kelishaveradi obunachilar. Vay. Bo'ladi, narilar endi 3-partiyani chiqaramiz. Katta gigantlar. Vay jonivorlar. Vallahi. Mana vallahi. Ay jonivorlar. Buqa cho'p qolibdi bular ham sakrayapti. Uchinchi partiya buqalarimiz chiqyapti akalar mana. Uchinchi partiyasi toza 100 talik Greenfordlar. 1,5 yosh bilan 2 yosh atrofidagi buqalar mana. Veslari ham 600 kilo, 550 kilo atrofida mana. 11 bosh, bir dona mana gibridi bor, limuzin gibrid. Qolgani 100 talik hammasi Greenfordlar mana. Bitta Mickey Mouse ham bor ekan. Mickey Mouse. Vallahi qarang. Bari paltarashga yemga tayyor mana. Bir dona mana sementali ham bor ekan. Choy janavallar. Hozir Ohin aka 1 minut. Bitta video qilib olay. Choy janavallar. Shu mana. 15 bosh aka bu 15 bosh mana 15 bosh partiyamiz mana katta buqalar. Yem ko'rmagan bular aka, chorva buqalar. Haqiqiy Rossiya Irkutskdan kelib kelgan buqalarimiz aka. Yemga tayyor buqalarimiz mana paltarashka. Живой veslarni kelib o'tsak 500 kilo, 550 kilo shu atrofidagi buqalarimiz. 5 o eng kattakalari 600 kiloga yaqin borishi ham mumkin. Endi ularda aka toshni tortilmagan. Mana buqalarimiz qarang. Cho'jana mana. Ay. Buqalar qarang. Soniga 16 bosh ekan. Bir joyga olsa bu buqalarimiz akalar. Bir joyga 34 milliondan berib yuboramiz 15 tasini bir joyga. Yo'q, menga arzoni kerak edi desa 32 milliondan 2 dona chiqarib beramiz. Bu buqalarimiz ichida aksariyat aka, bu buqalarning ichida bor-u 36, 35, 37 sotilgani ham ko'p ichida. 34 pastidagi mol buni ichida aka ikkita bor xolos. Agar bir joyga olaman desa shu buqalarimizni aka 34 milliondan beramiz. Xayri xudosi bor shunda ham bir joyga optim savdoga. Foydalanaman degan akalarimizga ham tavsiya qilamiz. Boqaman degan dehqon akalarimiz ham kelishaveradi. Buqalar chunki yemga tayyor buqalar. Buqalar qarang mana. Ay janavarlar. O'ynab zakon bo'lib qolgan. Bular ham oqsil bo'lmaydi. Yashur oqsil kasallik bulardan yiroq, uzil kesil. Chunki bular oqsil bo'lib tuzalgan buqalar. Mollar qarang, tonnaga tez boradigan variantlar. Mollar qarang, o'ynab o'zi nima deyapti mollar? Charchab o'ylanib turgani yo'q biror dona ichida. Hammasi o'ynab turibdi buqalar qarang. Mana qarang, bo'ylari 1.40 chiqar ekan mana shu. Ikki mavsumda mutapolvon. Bo'ydor. Buqalar qarang mana. O'ynashini qarang. Ay janavarlar. 4-partiyani soni 15 bosh akalar. Kelishaverasizlar, xohlasalaring kelib olinglar, xohlamasalaring onlayn o'yinlar. Ular u siz ixtiyoringiz. Vaqtingizga qarab kelaverasiz. Iloji boricha kelib ko'rsangiz, mana mollar, katta mollar misol uchun telefonda mayda ko'rinib qolishi mumkin. Mayda mollar ichida kattaroq ko'rinib qolishi mumkin. Mana shuning uchun kelib ko'rib oling iloji bo'lsa. Iloji yo'q bo'lsa, misol uchun o'lchab ber desangiz, o'lchab beramiz aka. Bo'ylarini, yeyishlarini video qilib beriladi. Ammo buqalar o'ta gegan buqalar ekan. Buqalar qarang. O'ta katta buqalar ekan. Ay janavarlar. Buqalar. Kelishaverasizlar, hurmatli obunachilar. Va endi 4-partiyamizga so'z navbati. 4-partiya buqalarni ko'rsataylik. Ay janavarlar. 80. Mana shu sementalga gibrid ekan mana shu nihoyatda bo'ladigan. Olg'a urib qo'yadi. Ay janavar. Buqa jangga bo'lib ketyapti. Ay janavarlar. Buqalar qarang. Bo'ynilarini qarang, baquvvatligini buqalar. Mana shular 550 yiroq chiqadi, 550 dan uzoq ham chiqadi misol uchun. 550, 570 kilogrammni indamay bosadigan buqalar. Buqalar qarang. O'ynashini qarang buqalar. Ay janavarlar. Bir joyga olib qo'ygan akalar mazza qiladi. Mana hurmatli obunachilar, bularni o'zim boqqani olib qoldim bu gigant buqalarni, chorva buqalar hali yem ko'rmagan. Agar navoda menga sot deganlar bo'lsa, kelishilgan narxda sotaveramiz. Mana gigant buqalar, tonnali buqalar, ablikollar otalari mana shular mana. Mana bu shohli varianti mana ko'ring. Xudo xolasa agar o'zim nasib qilsa o'zim boqaversam agar bularni shu 2 tonnali qilib YouTube'ga chiqarib beraman bir 2 tonnali qilib. Mana shu buqalarni. Ablikol qanaqa bo'ladi deganlarga mana bunaqa bo'ladi ablikollar mana. Mana bunaqa. Molni qarang, mana shunaqa bo'ladi ablikol. Qanaqa bo'ladi deganlarga. Yerga va yaqin 1 tonna, 1,5 tonnali buqalar bo'ladi boqqanda. Mana mollar qaranglar. O'ta bo'ladigan buqalar. Mollar qarang. Kelishaveradi obunachilar. Ablikollarni kelajagi. O'ta gigant buqalar. Ko'ring. Mana shunga o'xshagan juda serob ablikollar ichidan ular ichida. Molni qarang turishi. Hali bu yem yesa hali. Oho. O'zi bu odam bo'yli ekan. Mana 4-partiya buqamiz. Bular shoxli variantlari ekan. Shoxli variant Greenfordlar o'tga ham to'ymagan varianti mana. Ichida bir dona ablikoli ham bor ekan mana. Chempioni mana. Ablikoli, dumba solaman degan variantidan bor ekan mana. Bir dona. Ablikoli. Soni nechta ekan? 15 tami bu? Sanadingmi? 16 ta ekan soni. 4-partiyamiz mana. Barisi 1 yosh tepasidagi buqalar bular mana. Shoxlari ham bori bor ekan, to'qoli bori bor ekan. Mollar ko'rish, ag'dan tushsin. Mollar mana. Bu 4-partiyamizga akalar. Eng kichigiga 23 million baho qo'yamiz. Paltarashka buqalar bular. Yem bob. 23 milliondan keladi, zo'rini tanlab olaveradi mana shu buqalarimiz ichidan aka 29 million qo'yamiz tanlab olishini mana. Buqalar qaranglar. Mana buqalar bitta bitta o'zi mana sementallari ham bor ekan, shoxli semental. Mana ablikolni qarang, ablikol. Voh, janavallar bag'dan o'tib ketib qoldi. Buqalar qarang. Mana bunaqangi Mickey Mouse'lari bor ekan. Polvon nihoyatda. Bitta olishga ham haqli, zo'rini tanlab ketaveradi, hurmatli obunachilar, 29 millionga tanlab olaverasiz ular ichidan. Yo'q, men hammasini olmoqchi edim degan akalarga qo'yig'i suyug'i aka optim bir joyga bo'lsa bu buqalarimiz 26 milliondan ketadi akalar. 26 milliondan. Buni ichida aka aksariyat buqalarimiz 27, 28 ligi ko'p ichida. Soniga 16 bosh mana. Buqalar qarang, nima deyapti bular? Yashurdan chiqib bular o'ynayapti-da mana. Tobora o'ng'allaydigan buqalar. Olib borasiz aka. Kepakdan boshlayverasiz bular. Rejimini. Kepakka ham o'ng'allaydi mollar. Chunki bular hali o'tga ham rost bilan to'yib, ne o't yegan hayvon emas bular. Bitta bitkanasiga o'kil qiladi, bularni olib borib qamaydi. Mollar sразу oldiga yuradi bu buqalar. Nimagaki bular aka bir kunga ham bularni zarariga boqmaysiz. Rosa semiraman degan buqalar. O'tga to'yib tursa ham aka bu buqalar o'ynaydi. Semiradi keyin. Mana bular qaranglar. Mana buqalar qarang. Molni olasiz aka, pulingiz o'zingiz bilan birga ketadi. Haqiqiy go'shtga ishlaydigan buqalarda bular. O, shoxlari qichyapti, devorlar suzyapti. Nima qilishdi bunga? Buqalar qaranglar aka. Hurmatli obunachilar, kelaverasizlar mana shu. Mana shu buqalarimiz bor bizda. 16 bosh ekan 4-partiyamiz. 3-partiyamiz 15 bosh edi. Misol uchun partiyani ichidagi buqalardan tanlasangiz, 1-partiya, 2-partiya deb gapiraverasiz aka. Shu asosdan farqlar biz ajratib aka video qilib ber desangiz, video qilib beriladi. Optimga narx desangiz, optimga aytiladi. Bular 26 milliondan optimga ketaveradi bir joyga. Bir qo'l bo'shashga akalar. Buqalar qarang mana. O'ynashini. Buning ichida 26, 27, 28 sotiladigan, chaqqon sotiladigan mollarimiz ko'p-da bularda ichida aka. Ha, shu buqalar aka. Hammamizni ham chorvamizga Allohim barakasini beraversin akalar. Videoda erinmay ko'rganlar akalar lakdan qarsillatib, tarsillatib bosib, kommentariyaga otangga rahmat deb yozib qo'ysalar bo'ldi aka. Negativchilarga Xudo sabr beraversin akalar. Mana, ay janavarni o'ynashini qarang. Ay. Mana buni qaranglar. Mana buni qaranglar mollar. Mollar aka. Mana shu molimizdan bo'yi katta bo'lmashi mumkin bo'yi. Ammo qalin buqa ekan, yerga yaqin qalin. Yo'g'on buqa ekan. Boqqanda bunday tarozi bosib yuboradigan. Kelaverasizlar, hurmatli obunachilar. Tars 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 sotamiz biz.